hurmatli hamkasblar, navbatdagi taqdimotga ruxsat bersangiz, o'zim taqdim qilsam sizlarga Markaziy saylov komissiyasi O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini ochiq, oshkora va shaffof o'tkazish maqsadida qator loyihalarni sizni e'tiboringizga havola qiladi. Ulardan biri saylov 2021.uz axborot portali. 2021 yilda mana shu portal ishga tushirdik. Saylov 2021.uz axborot portali. Buning asosiy vazifasi O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi haqidagi kerakli ma'lumotlarni bir manzilga jamlash hamda aholi va jamoatchilik vakillari e'tiboriga taqdim qilishdan iborat. O'zbekiston Respublikasi prezidenti sayloviga tegishli barcha ma'lumotlarni mazkur portaldan olishingiz mumkin bo'ladi. Portal saylov kampaniyasi davrida faoliyat olib boradi va saylov natijalari e'lon qilingandan so'ng o'z faoliyatini yakunlaydi. Axborot portali o'zbek, rus, qoraqalpoq va ingliz tillarida faoliyat olib boradi. Axborot portalining asosiy menyusida ko'rishingiz mumkin, ya'ni asosiy sahifada saylov kunigacha qolgan vaqtni hisoblovchi onlayn ko'rsatkich o'rin olgan. Marhamat, ekranda ko'rishingiz mumkin. Mazkur vosita muntazam ravishda saylov kuniga qolgan necha kun qolganligini aks ettirib boradi. Bu saylov ishtirokchilari va saylovchilar uchun bir qancha qulayliklarni yaratadi. Savol-javoblar rukuniga keladigan bo'lsak, mana shu ruknida saylovchilar tomonidan yo'llangan muhim va dolzarb savollarga Markaziy saylov komissiyasi tomonidan javoblar o'rin olgan. Saylovchilar uchun qulaylik yaratish maqsadida saylov uchastkalarining interaktiv xaritalari ishlab chiqilgan. Hozir ham bu jarayon davom etmoqda. Mazkur dasturda O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi saylov uchastkalarining joylashgan manzili, viloyat kesimidagi soni onlayn kuzatib borish imkoniyati mavjud bo'ladi. Hurmatli jurnalistlar, aziz hamkasblar, saylov qonunchiligi bo'yicha mazkur saylov uchastkalari tuzish muddati hali kelmaganligi munosabati bilan mazkur sahifamiz hozirda test rejimida ishlamoqda. Yana bir saylov jarayonining muhim yo'nalishlaridan biri bu albatta saylov jarayonlari ishtirokchilarini saylov qonunchiligi bo'yicha bilimlarini mustahkamlashga qaratilgan maxsus o'quv jarayonlaridir. Axborot portalida mazkur masalaga alohida e'tibor qaratilgan. Portalning axborot, ya'ni o'quv jarayoni ruknida quyidagilar joy olgan. Saylov komissiyalari a'zolarining malakasini tashkil etish konsepsiyasi, ma'ruzalar, video darslar, kitob, risola va eslatmalar, saylov jarayoniga oid roliklar. Yuqorida aytib o'tilgan, ko'rsatib o'tilgan ma'lumotlar bilan hozirning o'zida mana shu saylov.uz, saylov2021.uz portalida o'zingiz bevosita tanishish imkoniyati mavjud. Saylov 2021 portalining yana bir muhim jihatlaridan biri bu o'z saylov uchastkasini topish dasturi bo'ladi. Bu portal orqali o'z ma'lumotlaringizni kiritgan holda qaysi saylov uchastkasida ovoz berishingizni bilib olishingiz mumkin. Axborot portalimiz to'g'risida taqdimotimiz shu. Yana bir narsani qisqacha sizlarga aytib o'tmoqchiman. Hozirda Markaziy saylov komissiyasining veb-sayti ham yangilandi va saytning domeni saylov.uz domeniga o'zgartirildi. Aziz hamkasblar, endi e'tiboringizga saylov 2021 mobil ilovasini taqdim etmoqchiman. Saylov 2021 mobil ilovasining asosiy vazifasi saylov jarayonlari ishtirokchilari, saylov komissiyasi a'zolariga saylov qonunchiligi bo'yicha bilimlarini mustahkamlashga ko'maklashishdan iborat. Mobil ilovada saylov komissiyalari uchun saylovga oid qonun hujjatlari, saylovchilar, saylov komissiyalari, siyosiy partiyalar va nomzodlar hamda kuzatuvchilar uchun uslubiy tavsiyalar, saylov faollarining bilimini oshirishga doir o'quv materiallari, kitoblar va maqolalar, saylov mavzusi bo'yicha savol-javoblar o'rin olgan. Mobil ilova hozirda o'zbek va rus tillarida faoliyat olib bormoqda. Bugungi kunga keladigan bo'lsak, saylov 2021 mobil ilovasida 12 ta o'quv matnlari, 122 ta matnlarning test savollari, 170 dan ziyod kazuslar, 100 dan ziyod ko'p so'ralgan savollar javoblari bilan birgalikda hamda 5 ta eslatma bilan to'ldirildi.
Hurmatli tadbir ishtirokchilari, saylov 2021 mobil ilovasi hozircha mobil telefoningiz orqali Android tizimida Play Market orqali yuklab olishingiz mumkin va tez orada mana shu dasturni biz iOS tizimiga ham joylash choralarini ham ko'rib bormoqdamiz va tez orada bu imkoniyat paydo bo'ladi. Ekranimizda ko'rib turgan linklar orqali, ya'ni QR kodlar orqali mazkur axborot portali MSK veb-sayti, MSK veb-sayti bilan ham bevosita tanishishingiz mumkin va takliflar, mulohazalar bo'lsa, biz har doim tayyormiz. Takliflaringizni bizga yuborishingizni so'raymiz. Katta rahmat.